Ba'zan o'z yaqinlaring, suyangan va ishonganlaring senga xiyonat qilishsa, yetti-yot begonalar senga yordam qo'lini cho'zar ekan. Bu uyni har bitta nuqtasi menga xunuk o'tmishni eslatyapti. Senga ham oson emas. Pul ber menga. Yo'q deyapman, Pul dada. ber dedim senga. Qayerga ketyapsan? Anu, boyvachchingiz kelmadimi? Muomala madaniyatini o'rgatishmagan. Afsus, o'rgatadigan odam bo'lmaganda. Zilolani ham o'zing bilan birga olib kel. Shahar aylantir, yaxshi joylarga olib bor, mehmon qil. Dadam aytmaganlarida sani mashinam yukxonasiga olib ketmasdim. Sizlar tanishmisizlar? Bu yomonotni qilayotgan o'sha yigit Mamay. Sen mani faqat otasini soyasida yurgan erkak o'g'il deb o'ylaysan-a? Hammasiga mana shu yag'moqis makkora sababchi. Hammasiga o'zing sababchisiz. Mendan voz kechib, mana shu shaharli oliftani tanladingmi? Sana o'sha onangga o'xshab yengiltaysan. Maraz.